Odamlar yolg'onga qul bo'lib ketdi. Soxtachilik gullab gul bo'lib ketdi. Tezroq boyish yo'lin izlaydi hamma. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Kim iymonin sotgan, kim vijdon sotgan, dushman deb ortidan kimlar tosh otgan, boylik deb dunyoning ortidan chopgan. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Boy bo'lib dunyoni olsan deydi boy, chavri bog'idan oqsan xor elasoy. Hatto sotib olar qabr uchun joy. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Qadr o'lchov bo'ldi tilo bilan zar. Dunyo deb haromdan qilmaslar hazar. Oqibatni bilmas qarindosh jigar. Odamlarning dardi tul bo'lib ketdi. Diydalar tosh qotdi, tosh qotdi ko'ngil. Mehribon tuyg'ular shunchaki bir pul. Otani pul uchun urmoqda o'g'il. Odamlarning dardi tul bo'lib ketdi. Boy bo'lib dunyoni olsan deydi boy, chavri bog'idan oqsan xor elasoy. Hatto sotib olar qabr uchun joy. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Kim pul deb yolg'ondan ko'zlarim yoshlan, kim pul deb birovning haqqini oshlan. Ko'payib ketdi-ku qorni to'q ochlan. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Ko'ngilni ko'r qildi bu pul balasi. Bormikan bu dardning taskin davosi? Nahotki pul bo'lsa umr ma'nosi? Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Boy bo'lib dunyoni olsan deydi boy, chavri bog'idan oqsan xor elasoy. Hatto sotib olar qabr uchun joy. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi. Odamlarning dardi pul bo'lib ketdi.